Biz shunday davrda yashayapmizki, endi bilimlarning o'zi yetarli emas. Bugun dunyoda kuchli fikrlaydigan, texnologiyalar bilan ishlashga qodir, yangiliklarni o'zlashtirgan mutaxassislarga talab ortib bormoqda. Endi zamonaviy universitet faqat dars o'tiladigan joy emas. Bu rivojlanish muhiti, innovatsiya muhiti, katta maqsadlar boshlanadigan muhit bo'lishi kerak. Renessans ta'lim universitetida biz ta'limga shunchaki jarayon sifatida emas, kelajakni shakllantiruvchi butun boshli tizim sifatida qaraymiz. Agar siz ham o'z salohiyatingizni katta maqsadlar bilan bog'lamoqchi bo'lsangiz, u holda Renessans ta'lim universiteti ushbu imkoniyatlarni sizga taqdim etishga tayyor.